Assalomu alaykum kabutar ishqibozlari. Yana bugun xonadonni, Anvar akam xonadonni obzor qilyapti, sotilar ekan mana shu. Dumi qoralar, juvonlar mana. Uchadigan narsalar. Buni qora moda. Bu nar Anvar aka mana bu. Ha, nar. Bu nar, mana shularni otasi. Otasi, otasi. Buni modasi qani buni? Otasi o yo'q. Ona tepada. Asha asha ikkovi, Ha, ikkita. ikki mana shu ikkovi jup ekan mana shu ikkovi. Ana ikkovi jup, asha ikkovi. Ha. Ular bolalari, onu bilan. Mana shu ikkovi jup ekan, buni bolasi ekan mana shu. Ona bolasi. Bu yana bitta bolasi mana bu ekan. Ha, mana shu ham sotiladi juplar, mana bu 5 jup ham sotiladi, uchmalar mana. Uchma mana bu ham sotiladi mana 5 jup bu ham. Mana qora ham sotiladi. Mana jupi uni. Oh bo'sh. Mana qo'shtiq moda ham sotiladi. Mana yalangoyoq qora uchma narsa, qattiq uchadi mana. Mana jupi mana buni tuxumi bor ekan. Tuxum qo'yyapti shu qorani jupi. Bu sayrayotgandan ham sotiladi. Tuxumi bor, ona. Tuxum qo'yadi, tuxum bilan beraveradi. Niyoz Botirda, Asaka Niyoz Botirda qushlar. Ko'p tuxum qo'yyapti. Qora dumga qiziqadiganlarga. Uchirib uchib o'ynaydiganlar. Kaptar ular qimmat emas. 50 ming, 60 mingdan kelaverasizlar donasiga. Hali arzon kaptar uchiraman deb so'rayotganlarga ertaga bozordan olib obzor qilib qo'yapmiz. Ertaga ham bozorda ham qilamiz obzor. Xudo xolasa. Mana shular sotiladi mana. Qora, dumi qora, mana dumi qora, mana bu, mana qora, mana qo'shtiq yana qaytarib deyapman. Ana ular. Mana jup mana. Ha, bular 100 dan ekan ikkovi bular. Uchishi aniq ekan bularni. Aniq garanti. Garantiyali ekan. Mana ham yomon qattiq mana shu qora ham. Mana tuxum qo'yib olgan jupi buni. Mana bular ham juvon. Juvonlar 50-60 mingdan, mana jupliklari 100 mingdan ekan. Jupiga 200 mingdan. Uchiraman deganlar mana shu telefon qilasiz, nomerini hozir so'raymiz. Kelaverasizlar. Bexijolat qushlar, xudo xolasa. Yoshi katta odam bunaqa firibgar emas, aldamaydi, borini aytib sotadi. Asaka Niyoz Botirda. Joylar tushmayapti mana aka. Ya bitta tushuvdi, ana bola nimasini ekan, berib yubordim, soch, rosa chiroyli. Kimniki? Shavkatniki ekan. Shavkatni o jiyan bo'lmagandi faqat. Samandan. Yani şimdi berib, men berib yuboraman, ushatdim. Daftarlarni sog'lom. Xatirab sayrab turibdi bola berayotgan joyida. O bolasini ham qo'yib pastda. Mana shu bolasini ham berib qo'shib beraveradi bolasini ham. Dumg'orlar kim u? Ha, Dumg'orlar. Bunisi bilan birga. Ha, buni aytyapman, buni boshqa qo'yasiz bunga. To'g'rilasa mana aloqaga chiqaverasizlar. Qushlar yoqsa, rosa kaptar ozgina, bu yerda 5 minutlik video bo'lyapti. Ertaga bozorda ham chiqaramiz, xudo xolasa. Mana sizlar anaqa e'tibor beringlar. Juvonlarda aytyapti 50 mingdan beraveraman deb, mana kattalarni jupi 200 mingdan, 100 mingdan ekan donasi. Mana shunga qarab telefon aloqaga qilaverasiz, chiqaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Nomeringiz nechilar, Anvar aka? Nomer 90lik. 90lik. 258 258 64. 04 64. Anvar aka. Bosh katta odam, chiqaverasizlar. Xudo xohlasa xursand qilib chiqarib xonadondan. Hali uchiraman deganlar telefon qilaverasizlar. Haqiqiy uchma baqaman, uchiraman, qizig'i yo'q deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Afsonaga ham yozib qo'yaman nomerini. Joylar sog' bo'lsin hammanglarni. Charchamanglar.